Keling qani, kalla peshni ko'taring qani. Qimillamay o'tiring. Ha, shuni tekshiraylik. O'ylay. Man sizlarga nima qildim? Nimaga bu kishi menga pistoletlarni tiryaptilar? Iltimos, akajon, ayting, pistoletlarim tiramasin. Bo'ldi-da, ebe, qo'rqmang. Shunday gradusda o'lchaymiz, bo'ldi. Paq qilib otmaydimi? Otmaydi. Ha, bunday qilib qo'lingiz qo'yib tekshirsangiz bo'lmaydimi? Qo'rqmang, zarari yo'q buni. Shunday o'lchayman, bo'ldi. Rostdanmi? Kelishi yo'qmi yo'qdi-da. Bo'ldimi? Mana bo'ldi. Shunga shuncha baqiribman. Так, Najim, bugundan bitta uyda yasharkanmiz. Qulog'ingga yaxshilab qo'yib ol. Oldingi yashagan mahallamda mani Kesha вор в закон deyishgan. 7 marta qamalib chiqqanman. Dumimni tagidagi шрам ni mushuklar to'dasi bilan bo'lgan jangda orttirganman. Так что, Najim, qadamingni bilib bos. 8 marta qamalishga majbur qilma. To'ti qani? Bitta pishangni eplolmaysan, to'tiga balo bormi? 我的热情好像一把火。 Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling. Like a boss. Umida, sen meni noto'g'ri tushunding. Bo'ldi. Meni kechir, Umida. Yana nima bo'ldi? Ikkinchi qizim Umida, birinchi qizim borligini bilib qolib meni tashlab ketdi. Bo'lar ish bu bo'pti, uyni his qilmasang, O'jar. Xotinim bo'lib qolsa nima qilaman? Nima sen mani boyadan beri dumimni o'ynayapsan? Ha? Tarbiya berishmaganmi senga? Dumimni o'ynaysan boyadan beri. Nima qidiryapsan endi? Gapir. Ana sen shoshmay turgin, xo'jayinga aytib beraman, qizim. Voy, bu gap ko'tara olmas ekan u. Voy, voy, xafa qilib qo'ydimmi deyman. Voy, shoshma. Mayli, kechir, bo'pti. Nimaga uraveradimi? Voy, kop katta itni yig'lashini qara. Uradimi? Voy, Aytingmi buningizga? voy, laycha iti. Qani endi u? Xos dedi-ku. Nima qidiryapsan? Devonasini yemsa bitta tomchini ushlab turuvdim, tushib ketib qoldi. Sani miyang ginat qilyaptimi? Ichiga tushib qaramasang qayerdan topasan, тупой? Boshingni ko'tar. Oldinga qara. Tabassum qil. Tabassum qil, Zayn. Bu surat pasportga, vafot etganlik guvohnomasiga emas. Yaxshi. Bu qurib ketgur Najib qayerda yuribdi? Hali kelsin, mandan ko'radiganni ko'radi. San. Agar sotsang erkak emassan. To'yimizdan keyin. Voy o'li, akam. Ey, nima deydi? Akam deydimi? Hech kim yo'q-ku. Qani? Yo'q, no. Aka, yana noto'g'ri tushunmang, biz просто gaplashib o'tirdik. Odamlarga nima bo'lyapti? Man sochuv vazifasini bajarish uchun tug'ilmaganman. Befarosat, yaxshi faqat yuzingni yuvsan a. Con el plani de mierda este. ¿Sabe qué? Se puede ir a la puta el plani el.